hurmatli ustozlar bugungi mavzumiz stem ta'lim texnologiya to'g'risida bo'ladi bu mavzuni quyidagi reja asosida o'rganamiz stem ta'limining muhimligi stem ta'limining an'anaviy ta'limdan farqi stem ta'limining afzalliklari va darsni oxirida xulosa va tavsiyalar bilan yakunlaymiz o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n sakkizinchi yil beshinchi sentyabrdagi xalq ta'limi tizimiga boshqaruvning yangi tamoyillarini joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi pq o'ttiz to'qqiz o'ttiz birinchi sonli qarori bilan tasdiqlangan ikki ming o'n sakkizinchi yigirma birinchi yillarda o'zbekiston respublikasi ah, ta'lim tizimini ah. yanada takomillashtirish bo'yicha chora tadbirlar dasturining ikkinchi bo'limi o'n birinchi badida umumiy o'rta ta'lim yangi davr ta'limi standartlari va o'quv dasturlarini takomillashtirish va shu bilan birga stim metodlarini bosqima bosqich amaliyotga joriy etish belgilab berilgan shuningdek respublikamizning har bir hududida iqtidorli yoshlarni aniqlash o'quvchilarni innovatsion g'oyalarini va ishlanmalarini rivojlantirish uchun zarur shart sharoitlar yaratish maqsadida o'zbekiston respublikasi prezidentining 2019 yil 20, -20 fevraldagi prezident maktablarini tashkil etish chora tadbirlari to'g'risidagi pq qirq bir sonli qaroriga asosan qoraqalpog'iston respublikasida viloyatlar va toshkent shahridagi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim muassasalari shaklida prezident maktablari tashkil etildi prezident maktablarining asosiy vazifalari etib quyidagilar belgilandi iqtidorli bolalarni aniqlash tanlash va o'qitish ularni har tomonlama rivojlantirish uchun shart şər sharoitlarni -şər yaratish shuningdek o'quvchilarning intellektual ilmiy va ijodiy salohiyatlarini ochib berish tabiiy va aniq fanlarni chuqur o'rganish xorijiy tillar muhandislik axborot texnologiyalarini o'zlashtirishini tashkil qilish o'quvchilarning innovatsion g'oyalari va ishlanmalarini rivojlantirish uchun zarur shart sharoitlarni yaratib tashkillab berish o'quvchilarni o'qitish va ularni bilimini baholashning zamonaviy usullarini shuningdek ta'lim dasturlarining integratsiyalashuviga asoslangan o'qitishning fanlararo yondashuvini joriy qilish va keyinchalik ijobiy tajribani respublika xalq ta'limi tizimiga tadbiq etish o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish ularda yetakchilik ko'nikmalarini va notiqlik san'atini rivojlantirish tanqidiy fikrlash axborot izlash tahlil qilish va qayta ishlash olingan bilimlarni amaliyotda qo'llash malakasini oshirishdir qayd etish lozimki prezident maktablari va prezident ta'lim muassasalari agentlik tizimida ixtisoslashtirilgan maktablar stim dasturi o'qitishga ixtisoslashtirilgan stim dasturi asosida o'qitish uchun avvalo ta'lim ishtirokchilari pedagoglar metodistlar o'quvchilar ota onalar va boshqalar stim metodi va ta'lim sifat yo'nalishida o'tkaziladigan xalqaro tadqiqotlar haqida ma'lumotlarni bilishi hamda ularni amaliyotga qo'llash uchun malakalarga ega bo'lishlari zarur qayd etish kerakki stem an'anaviy ok o'qitishga muqobil yondashuv hisoblanadi bunda o'quvchi tabiiy fanlar texnologiya muhandislik san'at matematikani fanlararo bog'lashlari va amaliy yondashuvga asoslangan holda o'rgatadilar stem o'quvchilarning loyiha va o'quv tadqiqot faoliyatini maktabda va maktabdan tashqarida amalga oshirishiga imkon beradi bir so'z bilan aytganda stim zamon talablari asosida xalqaro miqyosida o'quvchilarga ta'lim tarbiya berishda umumta'lim fanlar bo'yicha fanlararo bog'lanish va amaliy yondashuvni kuchaytirishga qaratilgan umumiy rejadir stim ta'limi dasturi dastlab aqshda ishlab chiqilgan ayrim maktablar o'z bitiruvchilarini keyingi faoliyatini kuzatib tabiiy fanlar texnologiya muhandislik mahorati matematika fanlarini integratsiyalashga qaror qilishdi shunday qilib stem tizimi yuzaga keldi keyinchalik unga san'at qo'shildi endilikida stem oxirigacha shakllandi o'quvchilarning fikricha bu fanlardan egallangan bilim va ko'nikmalarni o'quvchilarning kelajakda yuqori malakali mutaxassislar bo'lib yetishida yordam beradi keling endi siz bilan stem ta'limini muhimligi haqida gaplashamiz stem ta'limini kundalik hayotda ilmiy tadqiqot texnika taraqqiyoti konsepsiyalari bilan ta'limning integrativ yondashuvini taqozo etadi bunday yondashuvlardan maqsad ta'lim berish orqali butun dunyo taraqqiyoti va barqaror rivojlanishni ta'minlashdir maktab jamoatchilikni jalb qilib ilmiy savodxonlik raqobabardoshlikni targ'ib qilishga qaratilgan tim yondashuvning asosiy g'oyasi quyidagicha amaliyot nazariyot bilimlari kabi muhimdir bunda o'quvchilar ta'lim jarayonida nafaqat o'z aqlini balki qo'llarini ham ishlatishga majburdirlar sinf xonasidagi ta'lim jarayoni jadal rivojlanayotgan olam o'zgarishidan ortda qolmoqda stim yondoshunin asosiy xususiyati shundaki bunda o'quvchilar ko'pchilik fanlarni samarali o'rganishda aqli hamda qo'llaridan foydalanishadi bilimlarini mustaqil egallashadi o'quvchilar o'quv mashg'onlarida tajribalar o'tkazishadi modellarni konstruksiyalaydi musiqa va filmlarni mustaqil yaratishadi robotlarni yasashadi ya'ni o'z g'oyalarini amalga oshiradilar va mahsulot yaratishadi hozirgi kunda yangiliklar <laughs> yuqori texnikaviy texnologik innovatsiyalar ma'lumotlar oqimining o'sib borishi hayotning barcha jabhalarida to'rtinchi texnologik inqilobni yuzaga keltirmoqda shaxsning qiziqishlari va jamiyatning talablari o'zgarmoqda bugungi kunda butun dunyo maktab o'quvchilarini robototexnika modellashtirish konstruksiyalash dasturlash три d loyihalashtirish va boshqa ko'plab yangiliklar qiziqtirmoqda bunday qiziqishlarni amalda sinab ko'rish uchun yanada murakkabroq bilim ko'nikmalar malakalarni egallash va kompetensiyalarni shakllanishi zarur bo'ladi bu o'rinda nafaqat bilish va uddalaylash balkim tadqiqot olib borish va ixtiro qilish talab etiladi stem ta'limining an'anaviy ta'limdan farqi umumta'lim maktablarida an'anaviy ta'lim o'quvchilarda muayyan fan yo'nalishida dts asosida -as -as belgilangan bilim ko'nikma va malakalarni shakllantirishga qaratilgan stem ta'limi dts asosida -as -as beriladigan bilim ko'nik va malakalarning ilmiy jihatdan qanday qilib kundalik hayot bilan bog'liqligini ko'rsatish orqali sinfdagi dars mashg'ulotlarini va maktabdan tashqari ta'lim jarayonida o'quvchilarning o'quv tadqiqotlarini o'tkazish tajribalarni bajarib ko'rish loyihalashtirishga yo'naltirilgan ijodkorlikni tarbiyalash yangiliklar yaratishga bo'lgan qiziqishlarni rivojlantirishga qaratilgan chizmachilik darslarida turli texnik chizmalar bilan tanishtirilib ayrim yo'nalishlar bo'yicha zarur ko'nikmalar shakllantirilgan bo'lsa hozirda insonlar estetik talablarni ro'yobga chiqarishga qaratilgan turli texnik asboblar va uskunalarning takomillashib borayotganini misol qilish mumkin ta'lim tarbiya jarayonida hozirda stim ta'limiga mos holda umumta'lim maktablarida foydalaniladigan o'quv laboratoriya asbob uskunalari takomillashtirilib axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan avtomatlashtirilgan loyihalash va chizma chizishga mo'ljallangan dasturiy ta'minotlar tri d printerlar ta'limning vizual va boshqa vositalaridan foydalanilmoqda stim ta'limi o'quvchilarning qiziqishlarini maktab yoshidan erta aniqlash va iqtidorlarini ijodkorligini rivojlantirishga yo'naltirib yangiliklarni hayotga tatbiq etish orqali ilmiy izlanuvchan yaratuvchan kadrlarni tarbiyalaydi ta'limning yangi tizimiga o'tishda pedagoglarning qayta tayyorlash masalalariga ham jiddiy e'tibor qaratilmoqda bunda kelajak texnologiyalar taraqqiyotiga qaratilgan ekan o'quvchilarni tarbiyalaydigan o'qituvchilar texnologiyalarning kelajagini to'g'ri belgilab olishi bu yo'lda har qanday to'siqlarni bartaraf etib bor imkoniyatlarini ishga solish va o'quvchilarning dunyoqarashini cheksiz kengaytirib borishni maqsad qilib olinadi bir so'z bilan aytganda stem ta'limining kelajagi buyuk o'qituvchilar qo'lida deb qaralmoqda stem ta'limini bo'yicha ikki ming o'n to'rtinchi yil irusalimda stem forward mavzusida xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi konferensiya tavsiyalarida quyidagilar keltirildi stem ta'limiga bolalarni maktabgacha ta'lim yoshidan boshlab juda erta jalb qilish bunda bola yoshiga mos alohida dasturlarni ishlab chiqish stem ta'limida asosiy ilmiy materialning ingliz tilida berilganligi nobel mukokoti laureatining materiallarini ham shu tilda chop etilganligi sababli ilmiy til sifatida ingliz tilini qabul qilish stem ta'limida o'g'il bolalarni irodali qat'iyatli maqsadga intiluvchan maqsadga intilishda og'ir ishlarni bajara oladigan jismonan kuchli qilib to'g'ri tarbiyalashga e'tibor berish qiz bolalarni tartibligi ilmiy faoliyat olib borishdagi imkoniyatlarini inobatga olib mazkur ta'limda ularga ul mos alohida dasturlar ishlab chiqish va stim ta'limini yoshlarni o'z vatanini sevish va uning taraqqiyot etishiga hissalarini qo'shishga undamoq kerak ilm fan cheksiz bo'lishiga qaramay mazkur yo'nalishda ta'lim berish orqali vatan ravnaqi uchun eng zarur eng kuchli ilmiy salohiyatli kadrlarni tarbiyalash diqqat markazida bo'lishi kerak fan asoslarini qiziqarli tarzda to'laqonli o'rgatish va shaxs uchun ilmiy bilimlarni o'rganish va egallashni tantana sifatida qabul qilish olingan bilimlarga asoslanib ijodiy faoliyatni tashkil etish maqsadga muvofiqdir stim ta'limi quyidagi afzalliklarga ega ta'lim berishni o'quv fanlari bo'yicha emas balki mavzular bo'yicha integratsiyalab olib borish stem ta'limida fanlararo aloqa loyihalash metodi bilan birlashtirilib tabiiy fanlarni texnologiyaga muhandislik ijodiyotga va matematikaga integratsiya qilinadi bunda muhandislik bilan bog'liq kasblarga bo'lgan tayyorgarlik ishlari amalga oshiriladi texnologiya darslarida tayyorlanadigan buyumni yasash uchun albatta uning gabarit o'lchomlarini va ishlatilish sohasini bilish kerak bo'ladi shundan kelib chiqib buyumning dizayniga alohida e'tibor qaratish lozim buyumni yasashda ketma ketligini to'g'ri rejalashtirish uchun esa uning texnologik chizmasini chizib olish kerak bo'ladi ilmiy texnik bilimlarni real hayotda qo'llash stem ta'limida amaliy mas'ullar yordamida bolalarga ilmiy texnik bilimlardan real hayotda foydalanish namoyish qilinadi har bir darsda o'quvchilar turli xil zamonaviy modellarni ishlab chiqadi yasaydi va modelini rivojlantiradi ular konkret loyihani o'rganadi natijada real mahsulot prototipini yaratadilar masalan yosh muhandislar raketani qura turib muhandislik dizayni otilish burchagi bosim tortish kuchi ishqalanish kuchi trayektoriya va koordinata o'qlari kabi tushunchalar bilan tanishadilar tanqidiy tafakkur ko'nikmalarini rivojlantirish va muammolarni yechish stem dasturi bolalar kundalik hayotda duch keladigan qiyinchiliklarni yengishda zarur bo'ladigan tanqidiy tafakkur va muammolarni yechish ko'nikmalarini rivojlantiradi masalan bolalar tez yuradigan mashina modelini yig'ishadi so'ngra uni sinovdan o'tkazishadi birinchi sinovdan so'ng kutilgan natijaga erishilmasa uning sabablari haqida o'ylaydi va topishadi balkim g'ildiraklarning kattaligi yoki aerodinamikasini to'g'ri kelmaganligidir har bir sinovdan so'ng ular kamchiliklarni bartaraf etib borishadi o'z kuchiga ishoniqh hissining ortishi bolalar ko'prik mashina va samolyot modelini chizmasini yaratishda ijod qilish orqali har safar maqsadga yaqinlashib borishadi har bir chizmadan so'ng modelni takomillashtirishadi natijada bolaning muhandislik tasavvur qilish qobiliyatlari rivojlanib boradi hamda ular barcha muammolarni o'z kuchlari bilan yengib maqsadga erishishadi bu bolalar uchun ruhlanish g'alaba va quvonch demakdir har bir g'alabadan so'ng ular o'z kuchlariga yanada ishonishadi ti dasturida faol kommunikatsiya va jamoada ishlash bilan farqlanadi muloqot davrida o'z fikrini bayon qilish va bahs munozara olib borish uchun erkin muhit vujuga keltiriladi ular gapirishga va taqdimot o'tkazishga o'rganishadi bolalar doim o'qituvchi va sinfdoshlari bilan muloqotda bo'lishadi bolalar jarayonda faol qatnashsalar mashollar yaxshi eslab qolishadi texnik fanlarga qiziqishlarini rivojlantirish stim ta'limining vazifasi o'quvchilarni tabiiy va texnik fanlarga bo'lgan qiziqishlarini rivojlantirishdan iborat bo'lib bajaradigan ishlarini sevib bajarish qiziqishlarni rivojlantirish uchun asos bo'lib xizmat qiladi stim mashg'ulotlari juda dinamik va qiziqarli bo'lganligidan bolalar mashg'ulot paytida zerikishmaydi o'z vaqtlarini qanday o'tganligini sezmay qolishadi loyihalarga kreativ va innovatsion yondashuv stim ta'limi oltia bosqichdan iborat savol muhokama dizayn qurish sinovdan o'tkazish va rivojlantirish bu bosqichlar tizimli loyihalash yondashuvning asosi hisoblanadi turli imkoniyatlarning birgalikda mavjud bo'lishi yoki birgalikda ishlatilishi o'z navbatida kreativlik va innovatsiyaning asosi bo'lib hisoblanadi shunday qilib fan va texnologiyaning birgalikda o'rganilishi ko'pgina yangi innovatsion loyihalarni yaratishga olib keladi ta'lim va karyera orasidagi ko'prik turli xil baholashlarga ko'ra hozirgi kunda talabgor eng ko'p bl o'nta mutaxassislikdan to'qqiztasi aynan stimga to'g'ri keladi net bo'yicha muhandislar kompyuter tizimlar analitiklari muhandis mexaniklar muhandis quruvchilar robototexniklar va boshqalar kiradi bolalarni texnologik innovatsion hayotga tayyorlash stim ta'limi bolalarni texnologik rivojlanishga dunyoda ishlashga tayyorlaydi keyingi oltmish yil davomida texnologiyalar jadal darajada rivojlandi internetning ochilishi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda gips texnologiyalar bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yildan dnkni skanerlash va hozirda ipad iphone va boshqa smartfonlar ishlab chiqarilmoqda bu texnologiyalarsiz hozirgi kunda dunyoni tasavvur qilib bo'lmaydi texnologiyalar bundan keyin ham rivojlanishda davom etadi va stim ko'nikmalari bu rivojlanishning asosi bo'ladi stim maktab dasturlarida qo'shimcha sifatida stim dasturlari yetti o'n olti yoshdagi o'quvchilarning muttasil ravishda o'tkazadigan mashg'ulotlarga qiziqishlarini orttiradi masalan texnologiya darslarini elektron texnika bo'limida ketma ket va parallel ulashga oid mavzular bo'yicha sxemalarni chizish tushuntirilsa stim to'garaklarida turli xil quruqlik hamda suvda harakatlanuvchi qurilmalarni ularning chizmalari asosida yasab ishga tushirib o'z bilim ko'nikma malakalarini mustahkamlaydi mələkələri. keling xulosa qilamiz stim ta'limi muhitida o'quvchilar egallagan bilimlaridan o'sha zahotiyoq amalda foydalanishlari sababli ular ulg'ayib voyaga yetgach real hayotda uchraydigan turli muammolarga duch kelishganda masalan atrof muhit ifloslanishi bo'ladimi iqlim o'zgarishimi shu kabi murakkab muammolarni yechish uchun faqatgina turli fan sohalar bo'yicha egallagan o'z bilimlariga suyanishlari va hamkorlikda ishlashlari zarurligi tushuniladi bunda bitta fan doirasidagi bilimlarga tayanish yetarli bo'lmaydi shunga ko'ra stim yondashuvi fikrlash uslubi hamdir stim ta'limida o'quvchilarning amaliy ko'nikmalarini rivojlantirishga katta e'tibor berilish natijasida ularning hamkorlikda ishlash ijodiy qobiliyati rivojlanadi irodasi mustahkamlanadi aynan shunday bilim va ko'nikmalar o'qitishning asosiy vazifasi bo'lib butun o'qitish tizimi shunga intiladi hurmatli ustozlar farzandlarimizga stim yo'nalishida chizmachilik fani muhim ekanligini yuqorida sizga aytib o'tdim shuning uchun chizmachilik fanini o'rgatishda uni nazariy va amaliy ko'nikmalarini shakllantirishda farzandlarimizda charchamang sizga sog'lik -sa -sa salomatlik keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling